بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيز مخلص لرمز بقن صحبة مز فيقتن مختصر قدورين سوداء كتابنا خيار العيب باب بلان تانش بسم الله الرحمن الرحيم باب خيار العيب إذا اطلع المشتري على عيب في المبيع فهو بالخيار إن شاء أخذه بجميع الثمن وإن شاء رده وليس له أن يمسكه ويأخذ النقصانة دمك خيار العيب تورس باب خيار العيب دجانه، عيب اختيار دقان معنى هذا salomatlik bo'lmasa ya'ni tug'ma salomatlik bo'lmasa hamma a'zolar joyida bo'lmasa o'shani ayb deb qo'yadi bu lug'at istilohida shariat istilohida esa ho'p uning qiymatini pasayib ketishligiga sababchi bo'ladigan nuqsonlarga ayb deb aytiladi endi matnni tarjima qilamiz mushtariy ya'ni xaridor sotilgan mahsulotda bir ayb borligidan xabardor bo'lsa ya'niki keyin xabar topib qoladigan bo'lsa fahva fahal u ixtiyorli bo'ladi xohlasa o'sha kelishilgan pulning barchasini barobariga o'sha mahsulotni oladi va agar xohlasa savdoni rad etadi ya'ni molni qaytarib beradi endi unga haligi savdoda kelishilgan molni olib qolib aybi borligi uchun aybining barobariga pul qaytarib olishlik nimasi yo'q huquqi yo'q endi buni bir qisqagina sharhi bilan tanishib o'tamiz qarang bir kishi deylik bitta mahsulotni sotib oldi misol uchun mashina sotib oldi sotib olgandan keyin borib qarasa mashinada aybi bor ekan egasini chaqiradi xohlasa o'sha kelishilgan pulga o'sha moshinani olib qoladi xohlasa moshinani qaytarib beradi nima uchun desa o'zi aslida savdo bo'laydigan paytida uni oladigan xaridor uni ayblardan xoli bo'lgan salomat molni olishga rozi bo'lib olgan edi aybini ko'rmagandan keyin demak buni salomat deb o'ylovdi salomatlik holatida rozi bo'lib olgan edi endi kelib qarasa uni aybi bor ekan molni aybi bo'lganda o'sha paytda o'sha narxga olmas edi o'sha pulga olmas edi demak savdoda asl insonning roziligi e'tiborga olinar edi mana mana shu masala yana orqaga o'zining asliga qaytadi demak bu inson aybli molni olishga rozi emas edi shuning uchun shariat bunga yengillik beradi bunga ixtiyor beradi aytadiki xohlasang shu kelishilgan pulni barobariga olaver agar rozi bo'lsang agar unga rozi bo'lmaydigan bo'lsang molni qaytarib ber deydi shunda xaridor aytadi molingizni aybi bor ekan bu molingizni qaytarib beraman desa sotgan odam uni qaytarib olmaslikka haqqi yo'q chunki bu masalamizni asl kelib chiqishligi fiqiy bitta qoidaga bog'lab qo'yilgan payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aa va la, la -dirar. ya'ni islomda zarar berish ham yo'q zararni qabul qilib olish ham yo'q deganlar endi mana shu o'rinda keyingi matnga biroz to'xtalib o'tamiz bir kishi shu moshinani aybi bor ekan man aybini ko'rmagan edim mayli shu moshinani olib qolamanu lekin manga pulni falon qismini qaytarib bering desa bo'lmaydi nima uchun desa moshinani sifati bitta qiymatni belgilamas edi aslida u oldingi qoidalarda o'tganmiza sizlar bilan sifat narxni o'zgarishiga sababchi bo'lmaydi aslida narxni o'zgarishiga o'sha molning o'zini turishi zoti sabab bo'lar edi misol uchun qarang siz yuz millionga moshina oldingiz moshinani kelib qarasangiz aybi bor ekan mayli aybi bo'lsa ham olaveraman faqat siz menga yigirma millionni qaytarib bering deyishga haqqi yo'q buni ya'ni o'rtadagi farqni agar uni aybi bilan sotib olishni xohlasa molni egasiga qaytaradi oldingi savdoni buzadi qaytadan savdo qilib molni aybli holatda narxlab olishi mumkin lekin oldingi savdoni ichiga bu savdoni kirgizmaydi chunki shariatda bitta aqdni ikkinchisiga ki kirgizib kirgiz yo'q hop endi tijoratchilarning odatida uning qiymatini pastlashiga kamayishiga sabab bo'ladigan narsa ayb deb hisoblanadi misol uchun hamma narsa ham ayb bo'lavermaydi ba'zi insonlar misol uchun deylik moshinani bafir ozroq tirnalgan bo'lsa ham bu aybi bor ekan deyish mumkin yoki bitta joyi kraskasi shilingan bo'lsa buni aybli deyish mumkin yoki boshqa narsalar ham xuddi shunaqa ayb hamma ayb ham ayb deyilavermaydi aybga o'xshab ko'ringan narsa ayb bo'lavermaydi balki uni mutaxassislariga ko'rsattiriladi misol uchun tijoratchilarni chaqiradi aytadiki mana mana shu moshina falon joyda falon aybi bor ekan shu uning narxini tushishiga sababchi bo'ladigan narsami ha tushishiga sababchi bo'ladi mana shu moshinani narxi o'zi yuz million edi mana shu aybi sababli sakson millionga tushib ketadi yoki to'qson millionga tushib qoladi desa demak o'sha ayb ayb bo'ladi aybning tarifi shu ibaqu fil firoshi aybun ma lam fa حتى يعاوده بعد البلوغ والبخر والدفر عيب في الجارية وليس بعيب في الغلام الا ان يكون من داء والزنا وولد الزنا عيب في الجارية دون الغلام كيجي ماتلر يو تامز برنارسان ايت ماتلر وشور لي لكن هذا بوم اسال سدا kitobda borligi uchun muxtasaru huduriyning matni sifatida o'rganamiz ba'zi bir qiyosiy joylari ishlab qolishi mumkin uni ham sizlarga zikr qilib o'tamiz to'shakka peshob qilib qo'yish hop o'g'irlik kichkina qo'l va cho'rilarda qullarda ayb hisoblanadi modomiki u balog'atga yetmagan bo'lsa endi balog'atga yetmagan to'shakka peshob qilib qo'yadigan bo'lsa uni aybi bor ekan deyiladi ho'p faida balag'a endi qachonki u balog'atga yetsa falaysa zalika bi aybin u ayb hisoblanmaydi toinki sotib olgan hojaning huzurida balog'atga yetgandan keyin qayta yana peshob qilib qo'ymagunicha buni huzuriga ham kelib balog'atga yetgandan keyin buni huzurida ham peshob qiladigan bo'lsa u ayb o'sha oldingi ayb bo'ladi buni qaytarib berish mumkin bo'ladi ho'p bahar bahar degani og'izdan noxush hid chiqishi hop dafar degani qo'ltiqdan noxush hid chiqishligi cho'rilarda ayb hisoblanadi chunki cho'rilarni hojasi ular bilan yaqinlik qiladi lekin qulda u ayb hisoblanmaydi magarham o'sha hid kasallik sababidan bo'lsa demak qulda ham u ayb bo'ladi zino va valadi zino bo'lishlik cho'rida ayb g'ulomda ya'niki erkak qulda u ayb hisoblanmaydi nima uchun desa agar hoja joriyani sotib olsa unga qo'shiladi undan bola umid qiladi zinokorlik aybmi naslga ta'sir etadimi demak biz bu masalalarda shuni yaxshi bilishimiz mumkinki asosiy ishlatiladigan joylaridagi bo'lgan foydalaniladigan joylarda bo'lgan ayblarni e'tibori bor ekanda foydalanmaydigan joyda bo'lgan misol uchun ayblarni unchalik e'tibori yo'q ekan mana shuni biz yaxshi e, bilib olishligimiz kerak bo'ladi misol uchun temir uskunalar bo'ladida uni sirti bir metal bilan qoplangan bo'ladi o'sha metalni u bu joylari ozroq kemtik bo'ladi uni zarari yo'q chunki metal u ishlab chiqarish uchun mahsulot uni ichiga solinadi uning ichi asosiy rolni o'ynaydi uni ichida asosan ish qilinadi

bi'aybihi. Xo'p. endi qarang xaridor mahsulotni sotib olganidan keyin bitta yangi ayb paydo bo'ldi shu molda ya'ni sotib olgan kishining huzurida mol aybli bo'lib qoldi-yu, undan keyin sotuvchining huzurida oldin paydo bo'lgan aybdan xabardor bo'lib qoldi endi nima qiladi desa bu xaridor o'rtadagi farqni pulni qaytarib olishlik huquqiga ega bo'ladi mabia mahsulotni egasiga qaytarolmaydi magar am sotgan kishi mayli qaytaravering olaveraman desa unda qaytarishligi mumkin qarang illa an an bayu uni sotgan odam aybi bilan qaytarib olishlikka rozi bo'ladigan bo'lsa qaytarsa bo'ladi ana endi bu masalamizni batafsil o'rganamiz qarang Xo'p, siz bir kishidan bir molni sotib oldingiz sotib Satu olganingizdan keyin aybi paydo bo'ldi sizni huzuringizda keyin unda ochib qarasangiz sotuvchining huzurida ham bitta aybi bo'lgan ekan qaytarib beray desangiz siz ikkinchi aybni paydo qilib qo'ydingiz qaytarib bermay desangiz sizdan oldingi odam molni aybli qilib aybli molni sizga sotgan ana bu yerda endi nima bo'ladi o'rtadagi farqni bu odam qaytarib oladi sotgan kishidan misol uchun yuqoridagi mana misol uchun mashina mashinani yuz millionga sotib oluvdingiz sotib olib turib bir joyga borib olloh asrasin urdingiz ayb paydo bo'ldi keyin tagiga qarasangiz oldingi ham bitta aybi bor ekan uni endi nima qilasiz o'rtasidagi mutaxassislarni chiqarasiz shu eski aybi bilan molning narxi nechi pul bo'ladiyu butunligida narxi nechi pul bo'ladi o'shani o'rtasidagi farqni siz undan qaytarib olasiz endi molni qaytarib berishni iloji yo'q chunki molga ikkinchi aybni siz paydo qilib qo'ydingiz lekin haligi sotguvchi aytsaki mayli aybi bilan qaytaravering ma, man olaman desa u o'zini haqqidan kechgan bo'ladi molni qaytarib pulni qaytarib olishligingiz mumkin وإن قطع المشتري الثوب فوجد به عيبا رجع بالعيب وإن خاطه أو صبغه أو لت السويق بالسمن ثم طَلَعَ على عيب رجع بنقصانه وليس للبايع أن يأخذه هو أنت خلين كسب قيدة. keyin unda bitta aybni nima qildi ko'rib qoldi bil aybi nima qilib oladi endi aybning o'rtasidagi farqni bu qaytarib oladi chunki endi uni kesib qo'ydida matoni keyin aybini ko'rib qoldi ho'p yuqoridagi masalaga o'xshaydi endi bir kishi tikimchi matohni kiyim qilib tikdi yoyinki sabag'ahu uni bo'yadi yoyinki talqonga yog'ni aralashtirib qo'ydi keyin oldingi aybidan xabardor bo'ladigan bo'lsa rajaa bi nuqsonihi nima qilib oladi uni nuqsonini ya'ni o'rtasidagi farqni qaytarib oladi chunki endi materialni kiyim qilib tikib qo'ydi libosni bo'yab qo'ydi talqonga o'zini nimasini yog'ini aralashtirib qo'ydi endi egasiga shu yog'i bilan qaytarib beraman desa bo'lmaydi nima uchun desa u ribo bo'lib qoladi evazsiz haligi talqoniga nima qo'shib olgan bo'ladi yog' qo'shib olgan bo'ladi yoiki kiyimni tiktirib olgan bo'ladi ana ya'ni boyi sotgan kishi uni qaytarib olishlikka haqqi yo'q

ana endi bir kishi o'zini qulini urib o'ldirib qo'ydi yoki taomni sotib olganidek yeb qo'ydi yeb bo'lgandan keyin haligi taomni aybi borligidan xabar topib qoldi achigani bilandimi nima qiladi lam undan biror narsani qaytarib olmaydi bu abu hanifa rahmatulloh alayhni gaplari lekin abi yusuf va imom muhammadlar aytadilarki yarjiu ya'niki nima qiladi o'rtasidagi farqni qaytarib oladi deganlar bu bobda abu hanifa rahmatulloh alayhning ikki shogirdlarining so'zlariga fatvo bo'lgan طب. ومن باع عبدا فباعه المشتري ثم رد عليه بعيب فان قبله بقضاء القاضي فله ان يرده على بايعه قرين بركشة بتقول صوت فباعه المشتري صوت كان لينكي عليك صوت مشتري خريدر يعني وشويتشو ادم قصص صوت و ثم رد عليه بعيب keyin hali uchinchi xaridor o'rtadagi ikkinchi sotgan xaridorga aybi sababli molni qaytardi Fa in bi agar haligi molni oldi sotdi bo'lib qabul qiladigan paytda qozining hukmi bilan qabul qilib olgan bo'lsa ikkinchi sotgan mushtariy mushtariyni birinchi sotgan odamga molni qaytarishlik huquqi bor va agar qozining hukmisiz uni qabul qilgan bo'lsau uni o'sha molni avvalgi sotguvchiga qaytarishlik huquqi yo'q ekan endi bu masalani bir oddiyroq qilib o'rganmasak bo'lmaydi man mana shu kitobni sotib oldim uni abdullohga sotdim abdulloh kitobni ko'rsa kitobda ayb bor ekan manga kitobni qaytarib keldi kitobni aybi bor ekan dedi ana shu kitobni olib olib birinchi manga sotgan odamga man qaytarish huquqiga ega bo'lishligim uchun man qozini hukmi bilan nima qilgan bo'lishim kerak sotib olgan bo'lishim kerak bo'ladi tushunarlimi qozini hukmi bilan agar bo'lmasa unda bu bo nima qilmas ekan bu o'tmas ekan qabul qilishlikda qozini hukmi bilan bo'lgan bo'lsa qaytarishi mumkin ekan agar nima uchun desa chunki men buni oldim ko'rdim yana uchinchi odamga sotib ham yubordim endi uni isbotlashlik uchun nima kerak qozini hukmi kerak meni qo'limga o'tdi mendan keyin yana uchinchi qo'lga o'tdi u qayerda paydo bo'ldi u ayb uni isbotlab berish kerak uni isbotlab berish kerak agar qozini huzurida bo'lmagan bo'lsa buni isbotlashlikni iloji yo'q hozirgi kunda nima e'tiborga olinadi oldi sotdi masalalarida deylikki maxsus joylarga borib molni ayirboshlashda huquq idoralariga borib qilingan bo'lsa demak nima qilinadi molni keyin birinchi sotuvchiga qaytarish huquqiga ega bo'ladi notarius deymizmi notariuslarda bo'lgan bo'lsa hozir mana shunga o'xshagan masalalar juda ko'payib ketyapti qarang bitta moshina beshinchi qo'lga kelib aybi bilingan nima qiladi ko'rdingizmi mana shularda ikkinchi odamga borib qaytaveradi hammasi qaytib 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 boradi ikkinchi odamga boradi ikkinchi odam birinchi odamga o'tkazish masalasida mana shunaqangi bir muammo paydo bo'ladi o'sha notariusda ko'rib bilib qabul qilganmi boshqa yo'qmi o'shani isbotlab berolsa molni aybi o'sha birinchi odamda bo'lganligini isbotlab beraolsa bu ham birinchi odamga qaytarib oladi hop bir marta shunaqa masala kelib qolgan savol bo'lib bitta moshina beshinchi qo'lga o'tib ketib qolgan hopbir kishi bir qulni bir shart bilan sotib oldi mayli qanaqa aybi bo'lsa bo'laversin deb sotib oldi olaveraman dedi ho'p min kulli aybin ya'ni har qanday ayblardan baroat ya'niki pok deb anaqa shart qo'ydi qanaqa aybi bo'lsa ham olaveraman dedi endi bitta aybi chiqib qoldi qulni sotib olgandan keyin ana bunga nima yo'q yaruda bir ayb sababidan qaytarish huquqi yo'q inlam yusa agar ayblarni nima qilmagan bo'lsa ham sanab bitta bitta aytmagan bo'lsa ham mana bugungi bobimiz o'zini nihoyasiga yetdi demak bugungi asosiy o'rgangan narsalarimiz nima bo'ldi molni aybi bo'lsa ya'ni tijoratchilarni huzurida uning narxini pastga tushirib yuboradigan qiymatini pastga tushirib tushiribyuboradigan aybi bo'lsa molni sotib olgan kishi yo molni qaytarib berishlik yoki molni o'sha kelishilgan pul barobariga olishlik huquqiga ega ekan agar molda yangi bitta ayb paydo bo'lib keyin birinchi sotuvchining huzuridagi aybi oshkor bo'lib qoladigan bo'lsa unda molni qaytarishni iloji bo'lmaydi eski aybi bilan uning salomatlik paytidagi farq uni hozir raznitsa deb qo'yadi o'shani qaytarib berishlik bilan masala hal bo'ladi demak endi ayb deganda biz yaxshi tushunishimiz kerak asosiy o'sha olingan narsani asosiy qismida uning foydalanadigan joylari uskunalaridagi foydalanishga halal beradigan ayblari e'tiborga olinishligini ham bilib qo'yishligimiz kerak